Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi UzAuto Motors avtomobil narxlarini o'rtacha 10,29% asossiz oshirganini aniqladi. Qo'mita kompaniyaga mart oyidan boshlab sotilgan avtomobillarning ma'lum miqdordagi pullarini xaridorlarga qaytarish va bundan buyon mashinalar tan narxi ustiga asossiz ravishda qo'yilgan qariyb 1 trillionlik xarajatlarni chiqarib tashlagan holda sotish majburiyatini yukladi. UzAuto Motors qaror yuzasidan sukut saqlamoqda. Kompaniya operatorlari mijozlarga ushbu qaror yuzasidan shikoyat qilinishi mumkinligini aytishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatida qonun hujjatlari talablari asosida o'tkazilgan tekshirish va qo'zg'atilgan ish natijalarini e'lon qilindi. Qo'mita xulosasida aytilishicha, UzAuto Motors ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillarning bazaviy ulgurji va chakana sotish narxlarining shakllantirilishida xarajatlarni asossiz oshirib kiritish orqali monopol yuqori narx qo'llagan va natijada yengil avtomobillarning narxlari o'rtacha 10,29%ga oshirib shakllantirilgan. Bu holatda eng kam Spark, Nexia va Cobalt rusumli avtomobillarning o'rtacha narxi 3 million so'mdan 10 million so'mgacha ko'tarilgan bo'lsa, Damas hamda Gentra mashinalarining narxi o'rtacha 15 milliondan 19 million so'mgacha asossiz ko'tarilgan. Kuzatuvchilar eng kam ta'minlangan qatlam uchun mo'ljallangan Damas'ning boshqa mashinalarga nisbatan ko'proq 15 million so'mga qimmatga sotilganiga e'tibor qaratishgan. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi asossiz kiritilgan xarajatlarni chegirish va ushbu mablag'larni iste'molchilarga qaytarish lozimligini urg'ulagan. Shuningdek, yengil avtomobillarni sotish bo'yicha kelgusida tuziladigan shartnomalar yuqorida qayd etilgan asossiz xarajatlarni chegirish orqali shakllantirilgan narxlar asosida amalga oshirishni ko'rsatib bergan. Xulosada aytilishicha, UzAuto Motors tan narxga qariyb 1 trillion so'm miqdorida asossiz xarajatlar qo'shgan. Kelgusi savdolarda ushbu asossiz qo'shilgan xarajat avtomobil narxlaridan chiqarib tashlangan holatda iste'molchiga taqdim qilish majburiyati yuklangan. Bundan tashqari, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi kompaniyaga yuqoridagi shartlardan tashqari yengil avtomobillarni iste'molchilarga yetkazishda yana 5 shartni qo'ygan. Qo'mita avtomobil sotishda shaffoflikni ta'minlash maqsadida faqat UzAuto savdo dasturi orqali tuzilgan shartnomalarning ketma-ketlik navbatiga qat'iy rioya qilgan holda realizatsiya qilinishi ta'minlashni yuklagan. Shuningdek, eksportga yo'naltirilgan avtomobillar eksport qilinmagan yoki eksportdan qaytgan taqdirda ichki bozorda dilerlar orqali sotishda teng taqsimlanishi ta'minlanishi ko'rsatilgan. Faoliyat yuritayotgan dilerlar va diler sifatida faoliyat yuritish istagida bo'lgan barcha tadbirkorlik subyektlariga nisbatan bir xil shartlar qo'yish ta'minlanishi talab qilingan. Azim Avtomotiv mas'uliyati cheklangan jamiyat bilan dilerlik shartnomasidan 10 milliard so'm miqdorida oldindan to'lov o'tkazish sharti chiqarib tashlash ham aytilgan. Ushbu jamiyat UzAuto Motors yangi dilerlarga teng bo'lmagan shartlar qo'yayotganidan shikoyat qilgan edi. Va eng so'ngida alohida maxsus aksiyaga tushgan avtomobillarni muddatli to'lov asosida sotish bo'yicha dilerlardan distributorlik shartnomasini tuzish taklifi bildirilganda barcha ishtirokchilarga teng shartlar asosida shartnoma tuzilishi ta'minlash majburiyatlari yuklatildi. UzAuto Motors kompaniyasi mazkur qaror ustidan bir oy muddatda O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi hay'atiga yoki tegishli ma'muriy sudga shikoyat qilishi mumkin. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi ko'rsatmalarni bajarish majburiy ekanligini ta'kidlagan. BBC qo'mita tomonidan qo'yilgan majburiyatlar borasida UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatidan izoh olishga qilgan harakatlari samara bermadi. Rasmiy saytda ko'rsatilgan telefon raqamlari ortidagi operator matbuot xizmati bilan bog'lanishning imkoni yo'qligini, ular o'zlari qaytib chiqishlarini aytdi. Operator hatto matbuot xizmati xodimlarining ismi va raqamlarini bera olmasligini bildirdi. Biroq matbuot xizmatidan hech kim BBC bilan bog'lanmadi. Yo'q, akajon, nomerlari yo'q debdi. Bizda faqat ichki raqam. Ichki raqamni biz telefon qilib ma'lumot olamiz dedi. Biz informatsion resurs bo'lamiz. Biz ular berilgan ma'lumotni sizga yetkazamiz. Mana hozir siz misol uchun bizani stressifikatsiyadan gaplashmoqchi bo'lsiz, biz bog'lanmaymiz dedi. Shuni hozir ichki raqami nechchi ularni? Ichki raqami. Yo'q, ma'lumot bera olmaymiz akajon. Bizga chiqadigan odam ismini aytasizmi? Kim chiqadi bizga? Yo'q, unaqa ma'lumot bera olmaymiz akajon.
Yana bir operator esa ortiqcha olingan pullarni mijozlarga qaytarish borasida rahbariyatdan ko'rsatma kelmagani, kompaniya qo'mitaning qarori yuzasidan katta ehtimol bilan shikoyat qilishi mumkinligini aytdi. UzAuto Motors'ning asosiy hissadori bo'lgan UzAuto sanoat matbuot xizmati bilan ham bog'lanishning imkoni bo'lmadi.